İnsoniyat yaralgandan buyon yashash uchun kurashni, keyin esa yashashni, undan so'ng esa yaxshi yashashni o'rgandi. Biroq yer yuzida shunday hudud mavjudki, u bir qarashda yerdagi jannat deya ta'riflanadi. Aslida esa insonlar yashash uchun va ularning hayoti uchun eng xavfli hudud hisoblanadi. Turfa olam sizga ushbu videorolik orqali shunday hududni, aniqrog'i mamlakatni ko'rsatib beradi. Maldiv Respublikasi dunyoda odamlar yashashi uchun eng xavfli hudud hisoblanadi. Bu mamlakatni tarixiga to'xtalmaymiz. Uni hozirgi ko'rinish to'g'risida batafsilroq gapirishga harakat qilamiz. Maldiv Respublikasi Hind okeanida Shri Lankadan 700 km uzoqlikda joylashgan davlat bo'lib, dengiz sathidan atigi 180 cm balandda joylashgan. 1987-yilgi eng kuchli to'lqindan omon qolgan ushbu tabiati eng go'zal mamlakat hozirgi kunda eng katta xavf ostidadir. Maldiv Respublikasi arxipelag hisoblanib, aholisi 393 ming kishini, hududi esa 298 kilometrni o'z ichiga oladi. Mamlakat iqtisodiyotini asosini turizm tashkil qilib, bugungi kunda davlat poytaxti Male shahri hisoblanadi. 180 cm dengiz sathidan baland taqat ko'targan mazkur mamlakatni ozgina suv sathini ko'tarilishi ham uni suv tubida qolishiga olib kelishini mamlakat rahbariyati bilsa-da, chora tadbirlar ko'rishga urinishmayapti.